Bu videoda Abdullah domla inson hayotidagi eng katta baxt nima ekani, uni qanday anglash va asrab-avaylash haqida ibratli nasihatlar beradilar. Har bir mo'min uchun muhim bo'lgan ma'naviy haqiqatlar, qalbni uyg'otuvchi so'zlar va hayotga boshqacha nigoh ushbu videoda jamlangan. Videoni oxirigacha ko'rishni unutmang, zero har bir so'zda chuqur ma'no bor. Agar video sizga foydali bo'lsa, like bosing. Kim o'zini uyini din asoslarining ustiga qura olgan bo'lsa, bu odamning uyida halovat bo'ladi, xotirjamlik bo'ladi, sakinat bo'ladi. Kim o'zini oilasini, uyini din asoslarining ustiga qura olgan bo'lsa, kim pul ko'p topgan bo'lsa, shuni hayoti zo'r bo'ladi deyilmayapti dinimizda, qaranglar. Chunki pul topishni ko'p oz bo'lishligi Alloh taolo peshanasiga yozib qo'ygan rizqqa bog'liq. Alloh yozgan bo'lsa topasiz. Bo'lmasa har qancha yuguring, har qancha yeling, topmaysiz. Shuning uchun oilaviy saodatimiz dinni mahkam ushlashligimizga bog'liq. Oilaviy shaqovatimiz dindan uzoq bo'lishligimizga bog'liq. Chunki puli yo'q bo'lib turib zo'r yashayotgan odamlar bor. Puli ko'p bo'lib turib xor bo'lib yashayotganlar bor. Puli ko'p bo'lib turib zo'r yashayotganlar ham bor, dinni ushlaganligi uchun. Va puli yo'q bo'lib turib, dindan uzoq bo'lganligi uchun hayotida halovat bo'lmayotganlar bor. Xulosa, farzandlarimiz salohiyatli inson bo'lishini xohlasak, oilamizda xotirjamlik bo'lishini xohlasak, dinni mahkam ushlashligimiz kerak, birodarlar. Kim o'zini munkardan tiymasa, mana shu munkarlarni hayotiga bo'layotgan salbiy ta'sirini albatta ko'radi. Qaytarib aytamiz, gunohlardan to'xtamayotgan odam o'zini qilayotgan gunohlarini, ta'sirini, salbiy ta'sirini albatta o'zini oilasida ko'radi. Oilangizda saodatli bo'lishingiz Allohning qo'lida. Oilangizda shaqovat, baxtsiz bo'lishingiz Allohning qo'lida. Yana qaytarib aytamiz, kim Allohning hukmi bilan oilasini ishini yurgizsa, Alloh taolo bu kishiga saodatni beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Ahmaddan keltirilgan hadisda marhamat qiladilar. Izmanu li sittan min anfusikum azmanu lakumul janna. 6 ta narsani kafilligini beringlar menga, men sizlarga jannatni kafilligini beraman. Usduqu idha hadastum. Gapirsanglar rost gapiringlar. Va aufu idha wa'adtum. Va'da bersanglar bajaringlar. Va addu idha tumintum. Sizlarga bir omonat qo'yilsa, omonatni ado qilinglar. Va hfazu furujakum. Farjlaringizni zinodan saqlanglar. Va g'addu absarakum. Ko'zinglarni nomahramlardan tiyinglar va kuffu aydiyakum. Qo'llaringizni gunohdan tiyinglar. Mana shu 6 ta narsani menga bajaramiz deb kafillik bersanglar, men sizlarga jannatda kafilligini beraman. Yana bir hadisda aytadilar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, Kutiba ala ibn adama nasibahu minaz zina. Har bir odam bolasiga zinodan bir nasiba, ulush yozilgan. Mudrikun la mahalata. Iloji yo'q, albatta shu zinoni qiladi. Wal aynani zinahuma nazar. Ikki ko'zni zinosi bu qarashlik. Wal uzunani zinahuma istima. Ikki quloqni ham zinosi bor. U nomahramlarning so'ziga quloq tutishlik. Wal lisanu zinahu kalam. Tilning zinosi harom so'zlarni gapirishlik. Wal yadu zinahal batash. Qo'lning zinosi ushlashlik. Harom bo'lgan narsani ushlashlik. Wal rijlu zinahal khuto. Oyoqning ham zinosi bor. Ana shu harom tomonga qarab yurishlik. Wal qalbu yahwi va yatamanna. Qalb ana shu narsalarni o'ylaydi, ana shu narsalarni xohlaydi. Va yusaddiqu zalikal farju va yukazzibuhu. Endi yuqoridagi zinolarda hammasini bor qiladigan ham, yo'q qiladigan ham nima bo'ldi? Farj bo'ldi. Hayol ketadi, ko'z qaraydi, quloq eshitadi, til gapirib qo'yadi, ammo farj fe'lan shu zinoda borib qilmasangiz, bularni hammasini bekorga chiqarib yuboradi. Endi mana shu qo'lni, tilni, qalbni, oyoqni zinolari bor ekan. Kishi mana shu zinoni qilar ekan.
Unga albatta oxiratda agar tavba qilmay o'tib ketsa, oxiratda jazo beriladi. Lekin dunyoda ham mana shu qilgan gunohlarini asoratini ko'radi. Ko'zini nuri ketadi. Qalbidan xotirjamlik ketadi. Hayol parishon bo'ladigan bo'lib qoladi. Oilada xotirjamlik, sakinat bo'lmaydi. Birodarlar, aytdik-ku, kim Alloh man qilgan gunohlardan tiyilmasa, mana shu qilayotgan gunohlarini oilasida ta'sirini ko'radi. Farzandlaridan qaytib qoladi, birodarlar. To'satdan tushib qoladi ba'zida endi nazar. Payg'ambarimizdan so'rashganlarida Rasululloh aytdilar, isrif bosar ekan. Ko'zingni olib qoch dedi. Bir marta tushib qoldi, ko'zni olib qochdi, unga gunohkor bo'lmaymiz. Ammo ikkinchi marta takror qaraydigan bo'lsak, bunga endi gunoh yoziladi. Ko'zni tiyish, birodarlar, ayollar o'zini avratlarini hijob bilan yopib yurishligi jamiyatni pokiza bo'lishiga, qalblarni toza bo'lishiga, hayotni esa go'zal bo'lishiga olib keladi. Avratlarni yopib bo'lishligi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 3 kishini ko'ziga jahannam o'ti tegmasligini bashoratini berganlar. Bu hadis Imom Tabaroniydan qala Nabiy sollallohu alayhi vasallam salasatun la tara ayunuhumun nar. 3 kishini ko'zi jahannamni ko'rmaydi. Aynun harasat fi sabilillah. Allohning yo'lida qo'riqchilik qilgan, uxlamasdan soqchilik qilgan kishini ko'ziga. Va aynun bakat min khoshiyatillah. Allohdan qo'rqib, ko'z yosh to'kib yig'lagan ko'zga. Va aynun kaffat an maharimillah. Alloh harom qilgan narsalardan o'zini tiygan kishini ko'ziga jahannam o'ti tegmaydi. Endi mana qarash odobini gapirayotgan boshlaganidagi o'tgan jumada davom etkazamiz. Erkak kishiga qarashdagi odobi. Endi yigit kishi iffatli bo'lsa naqadar chiroyli bo'ladi, naqadar go'zal bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Daylamiydan, Ali roziyallohu anhudan keltirilgan, al-adlu hasanun, walakin fil imami ahsan. Adolat chiroyli narsa. Endi boshlig'ida bo'lsa shu adolat, yana ham chiroyliroq bo'ladi. Boshliq adolatli bo'lsa. Was-saxau hasanun, walakin fil aghniya ahsan. Saxovat, qo'l ochiqlik chiroyli narsa. Endi boylarda bo'lsa shu saxovat, yana ham go'zal bo'ladi. Wal-wara'u hasanun, walakinna fil ulama'i ahsan. Xudojo'ylik, taqvodorlik chiroyli narsa. Endi ulamolarda bo'lsa, yana ham go'zal bo'ladi. Was-sabru hasanun, walakinna fil fuqara'i ahsan. Sabr chiroyli narsa. Endi bu sabr faqirlarda bo'lsa, yana ham go'zal bo'ladi. Wat-tawbatu hasanun, walakinna fish shababi ahsan. Tavba qilish yaxshi narsa, chiroyli narsa. Endi yosh yigitlarda bo'ladigan bo'lsa bu tavba, yana ham go'zal bo'ladi. Wal haya'u hasanun, walakinna fin nisa'i ahsan. Hayo chiroyli narsa. Endi ayollarda bo'lsa bu hayo, yana ham go'zal bo'ladi. Ko'zni tiyish haqida aytilgan hadislar asosan erkak kishini nomahram bo'lgan ayolga qarashiga haqida aytilgan. To'g'rimi? Nomahram ayolga nomahram erkak qarash haqida aytilgan ko'proq hadislar. Ammo erkak kishiga qarashidagi odobi ham bormi shariatimizda aytilganmi? Shariatimizda bu haqida nima deyilgan? Erkak kishi boshqa bir erkak kishini tizzasi va kindigi orasiga nazar solishi mumkin emas. Harom. Bu ikkala erkak qarindoshmi, begonami, musulmonmi, kofirmi farqi yo'q. Tizza bilan kindigi orasiga nazar solishlik mumkin emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Muslimdan keltirilgan hadisda, la yanzuru ar-rajulu ila awrati ar-rajul wala al-mar'atu ila awrati al-mar'a. Erkakning avratiga nazar solmaydi, ayolning avratiga nazar solmaydi. Imom Tabaroniydan keltirilgan hadisda aytadilar, "Va ma bayna surrati va rukbati awratun." Tizza bilan kindik orasidagi narsa avrat. Tizza bilan kindikning orasi avrat. Imom Termiziydan keltirilgan hadisda aytadilar, "Va g'otti fakhidaka fa innal fakhza awratun."
Rasululloh aytdilar, soningni to's. Albatta u avratdir. Son yopilishligi kerak. Na sport mashg'ulotida, na suzishda va na hammomda ochib bo'lmaydi. Ayol kishiga qarashiga kelsak, u ham xuddi shu qoida. Ayol kishi boshqa bir ayol kishini tizzasi bilan kindigini orasiga nazar solishi mumkin emas. Yana qaytarib aytamiz, bu mahrammi, bu ayol o'zini bir yaqin qarindoshimi, bu ayol tanishmi, begonami, muslimami? Yo'q. Farqi yo'q. Ayol ayolni tizzasi bilan kindigini o'rtasiga nazar solmaydi. Bu narsaga bee'tibor bo'lmaslik kerak, birodarlar. Erkak erkagini, ayol ayolni avratiga qarashligi mumkin emas, chunki bu narsa buzuqlikka olib keladi. Buzuqlikka olib keladi. Endi mana shu buzuqlikni yoyilayotganligi, ko'p bo'lib ketayotganligi qiyomatning kichik alomatlaridan deyilgan, birodarlar. Qiyomatning kichik alomatlaridan. Musulmon ota o'zini farzandini nazorat qiladi, birodarlar. Axloqda biron bir o'zgarish sezadigan bo'lsa, tuzatishga kirishadi. Yoshligidan qaraydi, birodarlar. Orientatsiyani aynishligi ayrim belgilari yoshligidan ko'rinar ekan. Psixologlarning gapi. Tushunarliga qanaqa orientatsiyani buzilishi. O'g'il bola bo'lib turib qurchoq o'ynaydigan bo'lib qoladi. O'g'il bola bo'lib turib o'g'il bolalardan o'zini olib qochadi. Shunga o'xshagan psixikasidagi aynishligi yoshligidan boshlanar ekan. Qarab turish kerak, ey. Endi muslima ayol bemor bo'lganda ayol tabibga olib borib ko'rsatilinadi. Agar bo'lmasa, shundagina iloji bo'lmagan holda, nochor holatda erkak kishi ayol kishini ko'rishligi mumkin. Unda ham faqatgina og'riyotgan a'zosiga. Yana qaytarib aytamiz. Ayol kishi, muslima ayol bemor bo'lib qoladigan bo'lsa, avval muslima tabib qidiriladi. Agar bo'lmasa, noiloj bo'lsa, majbur bo'linsa, erkak tabib ko'rishi mumkin. Shunda ham faqat og'riyotgan a'zosiga. Yana muhokama qilishlik maqsadida qarashlik ham mumkin bo'ladi. Ya'ni bir qandaydir sud ishi bo'ladimi? Qozixonadagi muhokama bo'ladimi? Muhokama qilishlik uchun qarashlikka ham ulamolar ruxsat berishgan. Otalarni farzandlarining tarbiyasida e'tibor berish kerak bo'lgan bitta narsa bu farzandlarining jinsiy tarbiyasi. Ota-onalar bu masalada farzandlarini hali balog'atga yetmay turib, hali ularda aqli qabul qilmaydigan holatda jinsiy g'arizalarini qo'zg'atadigan surat ko'rinishlardan ularni ehtiyot qilishligi kerak bo'ladi. Hali yosh yetmasdan turib, bilish kerak bo'lmagan ko'rinishlardan, holatlardan, ma'lumotlardan uzoq qilinishligi kerak. Keragidan avval, ya'ni bilishi kerak bo'lganidan avvalroq ertaroq bilib qolsa, bu narsa farzandni tabiatini aynishiga olib keladi. Uylarda ko'rsatilayotgan televizordagi narsalar, birodarlar. Telefonlarda ko'tarib yurgan narsalari. Bolalar nimani ko'rishyapti, birodarlar? Albatta nazorat qilish kerak. Birodar, tarbiya qilgani vaqtingiz bo'lmayaptimi? Jon birodar, mayli, lekin buzilishiga yo'l bermay turing. Tarbiya qilgani vaqtingiz yo'q, toqatingiz yo'q, mayli, lekin buzilishini to'sib turing. Qo'lidan hali qimmat telefonni olib qo'ying. Internet uzib qo'ying. Televizorda bir cheklab qo'ying. Tarbiya qila olmayapmiz, lekin buzilishiga yo'l ochib beryapmiz. Bu internet, televizor, telefon o'tkir pichoqqa o'xshagan narsa. Yaxshilikka ishlasa ham bo'ladi, yomonlikka ham ishlasa bo'ladi. Shuning uchun beparvolik qilmaylik. Beparvolik qilmaylik. Farzandlarimizni xulqini, tabiatini buzilishiga asosiy sabablardan bittasi bu shu ko'rayotgan filmlar, kinolar. Bundan tashqari internet ham bor. Ma'lumotning ko'pligi, unga yetishda yo'llari oson bo'lib ketganligidan bolalarimiz keragidan avval ayrim narsalardan xabardor bo'lib qolyapti. Ana shu birodarlar g'arbdan, sharqdan kelayotgan shoular, boshqa ko'rsatuvlar sababidan tushunchalar ayniyapti. Mana shu o'zimizni, yurtimizni bir kanalida debat bo'lyapti, diskussiya bo'lyapti. Bir ayol g'arb tushunchalarini, targ'ibotini yaxshi deyapti. Bir erkak kishi tortishyapti. Hali yigit aytayapti. Mana sizlar deyapti. Bizning maktablarimizda diqqat qilinglar. Bizning maktablarimizda o'qitish uchun kirgizgan kitoblardan bittasida aytayapsizlar. Deb turib kitobni ochib, o'sha yerdan sitatani keltiryapti. Mana sizlar yozgan kitobda.
hozirgi yigitlar uylanayotganda kelinni qiz bolaligiga e'tibor berishmay qo'ygan. Sitata tugadi. Qanaqa oldingiz bu gapni deyapti. Shu fikrda muhimi shu mavzu o'rtaga chiqdi. Hamma yomon deydi, lekin muhimi chiqdi shu narsa. 10 ta odamdan bittasi, ha, demak shunaqa ekanda deb qoldimi, ular yutdi. Hozirgi uylanayotgan erkaklar kelinda qiz bolalik bo'lishligi shart emas deb ko'pchilik shunaqa bo'lib qolgan degan narsani televizorda gapiryapti. Sizlar bizni bolalarimizga 5-7-sinfda bolalariga chiqarib qo'ygan kitoblarda shunaqa deyapsizlar, deyapti. Turib tinglamay turibdi. Sen o'zing shunaqa kelinda olasanmi desiz, unamaydi. Bolalar qanaqa maktabda qanaqa kitoblarda, qanaqa yangi kitoblarda o'qiyotgan bir qarab qo'yinglar. Musulmon ota oilasini, farzandlarini, ko'chadagi holatini ham, uydagi holatini ham nazorat qilishligi kerak bo'ladi. Otalar qiyomatda javob berasizlar. Muttafaqun alayh bo'lgan hadis Abu Said al-Khudri roziyallohu anhudan. Xuddi hozirgi kunimizga aytilgan hadisda qala Nabiy sallallohu alayhi vasallam la tattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin va zira'an bi zira'in. Albatta o'zlaringizdan oldingilarning sunnatlariga qarishma-qarich, arshinma-arshin ergashasizlar. Hatta law salaku juhra dobbin la salaktumuhu. Hatto ular zobning, hasharotning yoki ilonning uyiga kirsalar, ularga ergashib sizlar ham kirasizlar. Shunda sahobalar aytishki, "Ya Rasululloh, al-yahuda va nasoro, yahud bilan nasoralarga ergashamizmi?" Qola faman. Men kim aytayapman bo'lmasam dedi. Sizlardan avvalgi yahud va nasorolarni qilgan ishlariga, fe'llariga qarishma-qarich ergashasizlar. Agar hasharotda teshigiga kirsa, shunga ham kirasizlar dedi. Kiryapmizmi yo'qmi? To'ylarimiz, urf-odatlarimiz, kiyim-kechagimiz, yurish-turishimiz, gapirishimiz, orzu umidlarimiz ergashmayapmizmi? Kim beryapti bu modani? Ergashyapmizmi? Qarishma-qarich, arshinma-arshin. 5-sinfda o'qiyotgan 4 ta 10 o'g'il bolani olib chiqib turib, futbolistlarning atini so'rang, biladi. 10 ta sahobaning atini so'rang, bilmaydi. Ergashyapmizmi? Ergashyapmizmi? Ergashyapmiz. Bironta yahudiyni, nasroniyni, musulmonlarning odatiga taqlid qilganini ko'rganmisizlar? Bironta yahudiy, nasroniy musulmonning kiyimini kiyib, musulmonning urf-odatlariga amal qilayotganini ko'rganmisizlar? Nimaga ular ergashmaydi, nimaga biz ergashamiz? Payg'ambarimiz qiyomat alomatlarida deb aytayapti. Qarishma-qarich, arshinma-arshin ergashasizlar. Ammo musulmonlarning orasida peshqadamlikda da'vo qilayotgan odamlar bor. Bular madaniyat, taraqqiyot da'vosi bilan musulmonchilikka to'g'ri kelmaydigan narsalarni hayotga olib kirib kelayotganini ko'ramiz. Taraqqiyot da'vosi bilan musulmon kishiga ham, musulmon ayolga ham to'g'ri kelmaydigan kiyimni kiyayotganini hammamiz ko'rib turibmiz, birodarlar. Birodarlar, erchi urmaylik, ko'zimizni ochaylik. Qiyomatda javob beramiz. Bachchavozlikni iflos narsa ekanligini bilgan oxirgi avlod biz bo'lib qolmaylik. Bachchavozlikni iflos narsa ekanligini bilgan oxirgi avlod biz bo'lib qolmaylik. Farzandlarimizga shu narsani tushuntiraylik, aytaylik, bo'lmasa ular shularga ergashib ketib qoladi. Alloh saqlasin. Ayni odamlar aytib qoladi, duolarimiz ijobat olmayapti. Yurish-turishimizda bir baraka bo'lmayapti. Endi birodarlar, yurish-turishimizni qanaqaligini g'arb belgilab bergandan keyin qarishma-qarich, arshinma-arshin shu mushriklarga, kofirlarga ergashganimizdan keyin duoimiz ijobat olsinmi? Birodarlar, gunohlarimiz ko'payib ketyaptiki, yer qimirlayapti. Bekarga emas. Ma asoba min musibatin fa bima kasabat aydikum va yafu an katir. Voy, nima musibat yetsa deyapti Alloh. Nima musibat yetsa, o'zingizlar qo'lingizlar bilan qilgan ish tufayli yetadi. Yana ko'pini kechirib tashlayman deyapti Alloh taolo. Va idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Ey Muhammad alayhisalom, meni bandalarim sizdan men haqimda so'rasa ayting, men yaqinman ularga. Duo qilsa duolarni ijobat qilaman. Bas haq yo'lga yurishlari uchun ular ham meni da'vatimga javob qilsinlar, menga iymon keltirsinlar.
Agar o'ldi, o'chdi, bo'lib ketishni xohlamasak, bolalarni tarbiya qilaylik. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara." Ey iymon keltirganlar, o'zingizlarni va oila a'zolaringlarni, ahllaringlarni jahannam o'tidan saqlanglar. O'zimizni saqlashimiz kerak va bolalarimizni saqlashimiz kerak. Alloh buyuryapti. Ularni jahannam o'tidan saqlashligimiz ularni tarbiyasi bilan shug'ullanishimiz orqali bo'ladi. Ularga tarbiya berishimiz orqali bo'ladi. Beparvo bo'lmaylik, birodarlar. Qonunni sizlar boqmayapsizlar. Uyni sizlar qilib bermaysizlar. Kiyimni sizlar qilib bermaysizlar. Rizqida yozilgan bu narsa, siz o'lib qolsangiz ham bo'laveradi. Sizni qiladigan bitta ishingiz erkak sifatida, musulmon erkak sifatida uni tarbiyasi. Agar shuni qilmaydigan bo'lsangiz, qiyomatda javobgar bo'lasiz. Ushbu darslarni musulmon ota-onalar o'zlarini hayotlariga amaliy suratda tarjima qilishlarini va ummatning kelajagi bo'lgan farzandlarimizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgandek qilib tarbiya qilishlariga Alloh taolodan tavfiq so'raymiz. Chunki ota yoki ona o'zini farzandini Allohdan qo'rqayotganini ko'rsa, halol yurganini ko'rsa, Rasulullohning sunnatini yaxshi ko'rib tatbiq qilayotganligini ko'rsa, albatta o'zini saodatli his qiladi. Dunyodan chiqib ketar ekan, chirog'im o'chib qolmadi degan xotirjam qalb bilan ketadi, birodarlar. Darsimizning nihoyasini nima deb tugatishimiz mumkin? Qur'ondan bitta oyatda o'qiymiz. Astagfirullah. Vallazina yaquluna robbana hab lana min azwajina va zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Parvardigoro, o'zing bizlarga jufti halollarimizdan va zurriyotlarimizdan shod va xurramlik hadya etgin va bizlarni taqvodorlarga peshvo qilgin deydigan kimsalar Alloh taoloni yaxshi ko'rgan bandalar, birodarlar. Parvardigoro, siz bilan bizni ham farzandlarimiz ko'zimizni quvonchi bo'lishligini nasib etsin. O'tib ketganimizdan keyin orqamizdan bir duoya xayr qilib turadigan solih farzandlar bo'lishini Alloh taolo tavfiq bergan bo'lsin. Va siz bilan bizga ham ana shu qiyin bo'lgan, uzoq bo'lgan farzand tarbiyasi degan yo'lda Alloh taolo o'zi boshqalarga ihson qilish qalbning yorashishidir. Go'zallik o'z ismidek bo'ladi. Ma'ruf o'z rasmidek bo'ladi. Yaxshilik o'zining ta'midek bo'ladi. Odamlarga yaxshilik qilishdan, ularga ihson qilishdan, ularga xursandchilik ulashlikdan birinchi bo'lib kim foyda oladi, bilasizmi? Avvalambor mana shu yaxshilikni qilgan odamni o'zi. Ana shu ihsonini, saodatini odamlarga ulashgan kishini o'zi birinchi foyda topadi bundan. Odamlarga yaxshilik qilayotgan, ularga xursandchilik, saodat tarqatayotgan insonlar bu qilgan savobli amallarining mevalarini avvalambor o'zlarining nafslarida his qilishadi. O'zlarining xulqlarida topishadi, zamirlarida bu narsani ko'rishadi. Odamlarga yaxshilik qilganda, birodar, qalbini yorishganini, osuda bo'lganini, sakinatli bo'lganini, orom topganini ko'rasan. Eslangda, qiylanib turgan odamga bir yordam qildingiz. Hali odam ketdi, pulingizni olib ketdi. Lekin xuddi pul olgandek maza qilasiz. Siz katta yo'lga chiqa olmasdan kichkinaroq mashina turibdi. Hech kim yo'l bermayapti, katta yo'lda ketayotganlar. Shunday sekinladingizda, bunday farani yoqib qo'ydingiz. Hali odam shunday burildida, avval ekani yoqdi. Bilasizmi? Uje xursand bo'lishni boshlaysiz. Avval ekani yoqib qo'ydi, yaxshilik qilganligingizdan quvonch hosil bo'ladi. Va mana shu quvonchni paydo bo'lgani Alloh sizdan rozi bo'lganligini bitta belgisi. Alloh rozi bo'ladigan ishni qildingiz, qalbingizga quvonch kirdi. Shuning uchun birodar, agar boshingga biron bir g'am tashvish kelib qoladigan bo'lsa, birovni topib turib yaxshilik qilib qo'ygin. Ihson qilgin. Go'zal ishni bajar, shunda qalbingda yengillikni topasan, rohatni. Mahrum odamga biror narsani ber, mazlumga yordamchi bo'l, ochga taom ber, kasalni ziyorat qil, mashaqqatga kirgan insonga ko'mak ko'rsak. Shunda sen saodat o'rab olganligini his qilasan. Mavzuyimiz qanaqa bo'ldi? Boshqalarga yaxshilik qilgan inson avvalambor bu yaxshiligidan o'zi foyda oladi. Qalbi yorishadi. Odamlarga yaxshilik qilishlik xuddi mushukka o'xshaydi. Mushuk ambarga o'xshaydi. Mushuk ambarni ko'tarib ketayotgan odam ham foydalanadi undan.
Sotib olgan ham foydalanadi. Uni sotayotgan ham foydalanadi. Mushki ambarda oldidan o'tib ketayotgan odam hidab foydalanadi. Mushki ambarni turgan bitgani yaxshilik. Yaxshilik qilishda ham xuddi shu narsani o'zi. U yaxshilikni qilgan ham, yaxshilikni olgan ham, yaxshilikka guvoh bo'lgan odam ham bu narsadan huzurni topadi. Odamzod yer yuzida yashab kelar ekan, turli zamon va turli makonlarda yashagan. Ana shu zamonlarda, makonlarda yashagan, turli zamon va makonlarda yashagan, turli xalqlar shu narsani ta'kidlashgan. Bitta haqiqatda hammasi bir xil ta'kidlagan. Aql ham, naql ham, fitrat ham shunga dalolat qiladiki, Allohga iymon keltirish va odamlarga ihson qilish har qanday yaxshiliklarni jalb qiluvchi sabablardan. Buni ziddi esa har qanday yomonliklarni jalb qiluvchi sabablardan. U gapni gapirgan odamlar qaysi zamonda, qaysi makonda yashagan bo'lmasin, millati qanaqa bo'lmasin, urf-odati qanaqa bo'lmasin, bitta haqiqatda hammasi bir xil aytgan ekan. Allohga iymon keltirgandan keyin inson boshqalarga yaxshilik qilar ekan, unga faqatgina yaxshilik keladi. Endi Allohga iymon keltirmasa, haloyiqqa zulm zo'ravonlik qiladigan bo'lsa, bu insonda boshiga faqatgina yomonliklarni jalb qiladi. Bugungi darsimiz saxovat haqida desak ham bo'laveradi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam saxiy inson bilan baxil insonni zarbul masal qilib dedilar. Saxiy va baxil ustiga jubba kiygan ikkita odamga o'xshaydi. Ikkita odam ustiga jubba kiygan, sovut kiygan. Saxiy pulini sarf qilgani sari jubbasi va temir sovuti kengayib, o'zi ichida yo'q bo'lib ketib qoladi. O'zi yo'q deb bo'lib qoladi ichida. Baxil esa ziqnalik qilgani sari sovuti qisilib, joni chiqqudek bo'ladi. Mana baxil inson, saxiy inson. Odamlarga yaxshilik bo'lashadigan inson, odamlarga shu yaxshilikni qilmaydigan odam. Ikkalasi sovut kiygan odam. Endi shu sovutni dunyo hayoti deb tasavvur qilinglar-da. Inson boshqalarga yaxshilik qilar ekan, haligi sovuti kengayib ichida yo'q bo'lib ketyapti-yu. Xuddi shunga o'xshagandek, saxiy insonga dunyo keng bo'ladi. Dunyo yorug' bo'ladi. Dunyo sakinatli bo'ladi. Ammo baxil odam baxillik qilar ekan, sovuti qisib, uni nafasini bo'qqandek, dunyosi uni qisib qo'yadi. Maqolda aytiladi: baxil avliyo bo'lmas, avliyo baxil bo'lmas. Baxil avliyo bo'lmas, avliyo baxil bo'lmas. Hech kim o'zini baxil deb bilmaydi. Ma'qulmi? Xo'p, mana bir hafta o'tdi, Ramazon bo'lyapti mana. Nimani ihson qildingiz? Nimani tarqatdingiz? Nimani berdingiz? Kimga xizmat qildingiz? Kimga xursandchilik bag'ishladingiz? Sotgan narsangizga xursandchilik demang. U xursandchilik qilmadingiz, u pulga sotib oldi u. Siz o'zingizni saxiy yoki baxil ekanligingizni bilmoqchi bo'lsangiz, qarang. Olayotganingizda qanday yengil his qilsangiz o'zingizni, berayotganda ham shunday yengil his qilasizmi? Olish qanday yoqimli bo'lsa, berishingiz ham shunday yoqimlimi? Demak, siz saxiy ekansiz. Endi aksi bo'lsa-chi? Olayotganda juda ham yengilsiz, o'zingizni juda ham yaxshi his qilasiz. Berayotganda-chi? Tushunarlimi? Qo'lida davlat ko'proq bo'lgan akalar, Alloh sizlarga qanday ihson qilgan bo'lsa, haloyiqqa shunday ihson qilishinglar kerak. Va ahsin kama ahsanallohu ilayk. Alloh taolo Qur'onda aytadi: Alloh senga qanday ihson qilgan bo'lsa, sen ham shunday ihson qil. Dollar topgan bo'lsang, ihsonni ham dollarda qil. Birodar, olayotganda qanday his qilyapsiz o'zingizni? Endi berayotganda shunaqa his qiling-da. Buni samarasini ko'rasiz. Baxil avliyo bo'lmas, avliyo baxil bo'lmas. Yana baxil bo'lma, saxiy bo'l, o'smog'ingga to'g'ri yo'l degan maqolam bor ekan. Saxiy inson faqat o'sar ekan, baxil inson o'sa olmas ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha fi avnil abdi ma dama al-abdu fi avni akhihi." Sahih hadis. Modomiki bir mo'min boshqa bir mo'minning yordamida turar ekan, Alloh bu bandaning yordamida turadi. Siz birodaringizni xursand qilaman deb,
mushkulini yengil qilaman deb, muammosini hal qilishga yordam beraman deb yonida turing, sizni yoningizda Robbingiz turadi. Chunki birodarlar, aniq ravshan qoida bor. Mukofot amal jinsidan bo'ladi. Qaysi yaxshilikni qilgan bo'lsangiz, sizga shu yaxshilik qaytadi. Nimani eksang, shuni o'rasan. Nimani eksang, shuni o'rasan. Darsimizning mavzusi nima edi? Birovlarga yaxshilik qilishlik qalbning yorishishidir. Ammo biz shunaqa zamonda yashayapmizki, bu sizning muammoingiz degan falsafa odamlar orasida yoyilib ketyapti. Sizga holatini aytdi, ya'ni sizga aytdi, chunki siz shuni hal qilib bera olasiz. Siz ozgina harakat qilsangiz, bir qadam bossangiz, mushkulasi hal bo'ladi. Kelib sizdan yordam so'rayapti. Mushkulaga kirgan odam yordam so'rayapti, siz hal qila olasiz. Bu sizning muammoingiz, ukaxon deysiz. Endi Alloh taolodan kutavering. Sizga ham Alloh taolo bir muammoni beradi. Agar hal qilib qo'yganingizda, bor muammoingizni Alloh hal qilib qo'yar edi. Aniq, ravshan qoida, mukofot amalning jinsidan bo'ladi. Nimani eksang, shuni o'rasan. Faqir insonga xursandchilik ulashdingmi? Robbingdan kutaver xursandchiligini. Mashaqqatga botib qolgan odamning mushkulasini yengil qildingmi? Robbing seni mushkulingni oson qilishini kutaver. Kambag'al odam 5000 so'mga boshi osmonga yetadi. Sen uchun 5000 so'm katta pul emas. Seni boshing nechta pul bilan osmonga yetadi? O'shini beradi Alloh. Ma'qulmi? Birodarlar, biz o'sha musulmonlarga to'g'ri kelmaydigan g'arbni, sharqni dunyoqarashi falsafasidan ta'sirlanib qolyapmiz, xolasak, xolamasak. Chiqolmay turibdi mashinadan, boya aytyapmiz u. Uni problemasida u. Men glavniy yo'ldaman. Men mashinada kelyapman, men glavniyman. Bunday qilib turibdi. O'tib ketaveradimi endi? Nimaga? Kichkinaroq mashina ekanda. Agar katta mashina bo'lganda nima qiladi? To'xtab. Ko'zingizga qo'lingizni qo'yib turib, engishib turib, o'tavering deb turib ishora qilasiz. O'shuning uchun biz ham hayot degan mashinamiz ko'p probkaga kirib qolyapti-da. Hayot degan yo'lda o'ydim chuqurlarga ko'p tushyapti-da mingan mashinamiz. Nima uchun? Odamlarga yaxshilik qilishlik degan narsa bizning shiorimiz bo'lmay qolyapti. Nimani eksang, shuni o'rasan. Fohisha ayol. Bir marta zino qilgan ayol emas, fohisha ayol. Zino gunoh kabiralardan. Mana shu zinoni o'ziga kasb qilgan fohisha ayol chanqab turgan itga kavushida suv olib, tumshug'iga tutib, ichirib, sug'orib qo'yuvdi. Alloh taolo shu ayolni qilgan ishini mukofotladi. Shu itni muammosini hal qilib qo'yganiga Alloh taolo buning muammosini hal qildi, gunohini kechirib yubordi. Fohisha itga suv beryapti. It najosat. Fohisha ayol. Lekin o'rtada qilayotgan yaxshilikni Alloh taolo qanday mukofotlayapti, birodarlar. Endi siz mo'min bo'lib turib, o'zingizga o'xshagan mo'minlarga yaxshilik qilsangiz, Robbingizdan qanday qaytmasin? Mana shu qilgan amali bu ayolning kengligi osmonlar yerdan keng bo'lgan jannatga kirishiga sabab bo'lmadimi? Birodarlar, qo'l boyligi qalb boyligiga dalolat qiladi. Qo'lning saxovati qalbning saxovatiga dalolat qiladi. Yo'q bo'lib bera olmayotgan bo'lsa bir gap, lekin bo'lib turib bera olmayotgan bo'lsa bu boshqa gap. Tushunarlimi? Bu safargi osh mendan deb qo'yganmisiz bir rahmatdan? Qo'l ko'tarmanglar. Xiyansizlar albatta, yaxshi gumon qilamiz. Mendan bu safargisi. Mehmonimsizlar deganmisiz? Deb turib yomon xursand bo'lasiz. Buni qilgan odam biladi. Agar mana shu baxil insonlar, odamlarga yaxshilik qilmaydigan insonlar, qurumsoq insonlar, odamlarga bir narsani berishlikni, ihson qilishlikni aslida baxt ekanini bilishganida edi, bunaqa xayrli ishlarga shoshilishgan bo'lar edi. Birodarlar, ihson qilish, odamlarni xursand qilish, ularda qalbiga quvonch kirgizishlik baxt. Buni qilib ko'rgan odam biladi. Alloh azza va jalla aytadi. Astagfirullah.
In tuqridulloha qardan hasana yudha'ifhu lakum va yaghfir lakum vallohu shakurun halim. Agar sizlar Allohga qarzi hasana bersangizlar, ya'ni kambag'al bechoralarga yaxshilik infoq ihson qilsanglar, u zot sizlarga bir necha barobar qilib qaytarur va sizlarni mag'firat qilur. Alloh o'ta shukr qilguvchi va halim bo'lgan zot. Bandalarga qilingan ihson, yaxshilik Allohga berilgan qarzi hasana. Kim muhtojlarga, kambag'allarga yaxshilik qilib ihson qilsa, Allohga qarzi hasana bergan bo'ladi. Alloh bera olmay qoladigan zotmi? Alloh qarzini uzolmay qoladigan zotmi? Chunki savoblarni ato qiluvchi bo'lgan Alloh ash-shakur, al-jamil bo'lgan zot. Alloh taolo go'zallikni yaxshi ko'radi. Al-jamil bo'lgan zot. U al-g'ani, al-hamid bo'lgan zot. Ana payg'ambarlarning tarixiga murojaat qilamiz. Bitta qilgan yaxshiligiga Alloh taolo qancha ziyoda qilib ne'matni shukrini ado qildi. Musa alayhissalom Misrda bir qibtiyni beqasddan bir urib o'ldirib qo'ydi. Keyin Misrdan qochib ketishlikka majbur bo'ldi. Madiyanga kelganida Madiyan xalqi o'zlarining chorvalarini sug'uradigan bir joyda o'tirdi. Daraxtning soyasiga borib, daraxtga suyanib soyasida o'tirdi. Shunda odamlar kelib qo'ylarini, chorvalarini, tuyalarini sug'orib ketyapti. Ikkita qiz 10 tami, 20 tami qo'yini suvga kelsa to'sib, odamlarning chorvalariga aralashib ketmasligi uchun qaytarib turibdi. Ayol kishi bo'lganligidan, qiz bola bo'lganligidan erkaklarga aralashib xolamasdan turganini ko'rib, Musa alayhisalom turdida qo'ylarni sug'orib, qaytarib olib borib berdi. Bu qilgan yaxshiligi Alloh uchun edi. Mukofot qanaqa bo'ldi? Bu ikki qiz Shuayb alayhisalomning qizlari edi. Mana shu bitta qilib qo'ygan yaxshiligi Alloh taolo Shuayb alayhisalomga kuyov qildi, Musa alayhisalomni. Va 10 yillik uy joy bilan Alloh taolo mukofotlab taqdirlab qo'ydi. Kimga kuyov bo'ldi? Payg'ambarga kuyov bo'ldi, uyli joyli bo'ldi. Tushunyapsizlarmi, birodarlar? Odamlarga yaxshilik qilish qoida. Bugun shu qoidani olib chiqib ketinglar. Odamlarga yaxshilik qilish g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Qaytaramiz. Odamlarga yaxshilik qilish g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Kunda bitta yaxshilik qilib qo'yish mumkin. Kunda bitta yaxshilik qilib qo'yish mumkin. O'sha bitta odam yo'l berib qo'ydingiz. Qo'shilib oldi, yaxshilik. Bo'ladimi? Bo'ladi. To'xtab turdingiz, chiqib qo'shilib ketguncha yoki shu o'zingiz bilasiz. O'zingiz bilasiz. Birodar, agar qo'rquv, xavotir, musibatlar hujumiga duch kelib qoladigan bo'lsang, yaxshilik, saxovat, mehr ko'rsatish bog'iga shoshil. Faqat o'qigan yaxshiliging Allohning roziligi uchun bo'lsin. Haloyiqqa yaxshilik ulash, odamlarga ko'mak ko'rsat, insonlarning xizmatida bo'l. Agar shunday qilsang, qilgan yaxshiligining samarasidan avvalo o'zing foyda topasan. Avvalo qalbing saodat va osudalikni topadi. Keyin esa ana shu mushkullarning hal bo'lishini qarab tur. O'sha mushkulalarning hal bo'lishligini kuzatib tur. Yaxshilik ulash. Ali ibn Abi Talib, Fatima Zahroning kuyovi. Ali roziyallohu anhu Fatima Zahroning kuyovi. Fatima onamiz onor egisi keldi. Ali ibn Abi Talib faqir bo'lgan. Puli yo'q. Bitta onorni eplab oldida uyiga kelayotdi, yo'lda bir tilamchi so'radi. Alloh uchun. Alloh uchun berdi. Bitta onor, boshqa puli yo'q. Uyiga keldi, onor kutib o'tirgan Fatima Zahro onor dedi, onor yo'q. Bir tilamchi so'radi, berdim dedi. Shu gap tugamadi ham, Ali ibn Abi Talib eshigini biroq taqillatib qoldi. Chiqib qarasa bir odam, qo'lida xalta. Ali roziyallohu anhuga uzatib turib, bu Allohdan Rasulullohga keldi, Rasulullohdan sizga jo'natildi dedi. Allohdan Muhammad alayhisalomga keldi, Muhammad alayhisalomdan Ali ibn Abi Talibga yuborildi. Shunday oldi, ochib qarasa onor. To'xtab turdi, sanadi. 9 ta ekan. Deymiz biz? Yo'q. Biz jon deymiz ikkitaga ham. Ali ibn Abi Talib to'xta dedi.
Bu Allohdan payg'ambarga, payg'ambardan mengami? Ha. Sanoqda 9 ta. Unda yana bitta bo'lish kerak dedi. Bu men sizni sinamoqchi edim deb shu bitta onani olib qo'yganida chiqarib berdi. Qayoqdan bildingiz 10 taligini deganida, axir sen Alloh taoloning manja bil hasanati falahu ashru amsalha oyatini eshitmaganmisan? Kim bitta yaxshilik qilsa, unga 10 barobar qilib qaytariladi. Eshitmaganmisan shu oyatni? Biz ishona olmaymiz, bizning iymonimiz zaif. O'shuning uchun berib olmaymiz. Biz o'zi 10 so'm turganda 2 so'mlik bersa katta ish. Hali o'zimiz muhtoj bo'lib turganda berishni qo'yinglar. Sultonlardan biriga bir orif kishi dedi: Allohning ehsoniga ega bo'lgan banda haloyiqqa boshqalardan ko'ra ko'proq ehson qilishi lozim. Ko'proq oldingmi boshqalardan ko'ra Allohning ehsonini, sen ko'proq ehson qilgin. Zimmangdagi haqlarni ado qilish bilan o'zingdagi ne'matlarni davomiy turishini ta'minlab olgin. Ustingdagi haqlarni ado qilganda ne'mating doim turishligini kafolatlab olgin. Qo'lida davlati bor odamlar, sizlarning qo'linglardagi ne'mat, davlat boshqalarga berilmadimi? Endi boshqalarning mana shu ne'matda haqqi bor. Va fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Ularning deydi Alloh taolo o'zini solih mo'min bandalarni maqtab. U bandalarimning mollarida mahrum va so'rovchilarning haqqi bor deydi. Berasiz, infoq qilasiz, yaxshilik qilasiz, turadi pulingiz ko'payib. O'shuning uchun eskidan ota-bobosi boy bo'lib kelgan odamlar nimaga eskidan ota-bobosi boy bo'lib kelgan uni? Chunki zakotini bergan, sadaqasini bergan, haloyiqqa yaxshilikni qilgan, o'shuning uchun o necha pokoleniya boy. Endi bir ba'zi boylarni ko'rasiz, loppati yondi, loppati o'shdi. Nimaga? O'sha moli dunyosini boshqalarga infoq qilishlik bilan kafolatlab qolmadi. Yangi boylar eshitib qo'yinglar shu narsani. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khulla wa la shafa'a wal kafiruna humuz zolimun. Ey mu'minlar, na oldi sotdi, na oshna og'aynigarchilik va na oqlov bo'lmaydigan kun kelishidan ilgari hayotda dunyoda sizlarga rizq qilib bergan narsalarimizdan infoq ihson qilinglar. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat a'addallohu lahum mag'firatan va ajran azima. Alloh taolo mu'minlarni maqtab aytadi: xayr sadaqa qiluvchi erkaklar va xayr sadaqa qiluvchi ayollar, ular uchun Alloh mag'firat va ulug' mukofot, jannat tayyorlab qo'ygandir. Faqat bu qilgan yaxshiligimiz xolis Allohning roziligi uchun bo'lishi kerak. Agar xolis qilsangiz, shunda mukofot. Shuncha qilsam ham kelmayapti-yu, odamlar. Demak, xolis bo'lmayapti ekanda. Biz havodan olib gapirmayapmiz-da. Va man yuqashuha nafsihi fa ulayka humul muflihun. Kimki o'z nafsining baxilligidan saqlana olsa, bas ana o'shalar najot topuvchidirlar. Mana Baqaraning boshida keladi oyatlar. Va mimma razaqnahum yunfiqun. Kim? U shunday insonlarki, biz rizq qilib bergan narsadan infoq qiladi. Ulaika ala hudam min robbihim. Ana o'shalar Parvardigorlari tarafidan bo'lgan hidoyatdagi insonlar. Va ulaika humul muflihun. Va o'shalar najot topuvchilar. Alloh taolo hadis qudusida aytadi: Ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk. Ey odam bolasi, infoq qil, men ham senga infoq qilaman. Siz berasiz, keyin Alloh beradi. Siz Alloh uchun berasiz, keyin Alloh sizga beradi. Xulosa, odamlarga yaxshilik qilish, g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Odamlarga qilingan yaxshilikdan birinchi bo'lib kim foyda oladi? Shu yaxshilikni. Inson bolasi, birodarlar, ijtimoiy maxluq. Ya'ni Alloh taolo shunday bo'lishligini xohladi. Bir inson hayotda yolg'iz o'zi yashashi mumkin emas. Albatta o'ziga o'xshagan odamlarga muhtoj bo'ladi. Bir inson bitta, ikkita, boringki bir 5 ta ishda mohir bo'lishligi mumkin. 5 ta hunari bo'lishi mumkin. Lekin
minglagan ehtimol hunarga muhtoj bo'ladi. Masalan, oddiy misol oladigan bo'lsak, ustimizdagi mana ko'ylakda tuymasi bor. Shu ustingizda kiygan ko'ylagingiz siz xohlagandek ustingizda turishligi uchun tuymaga muhtoj. Shu tuymani paydo bo'lishiga, ko'ylagingizga chiqib ilashishligi uchun qancha odam ishlagan? Materialni topish kerak, ishlov berish kerak, rang berish kerak, shakl berish kerak va hokazo. Yoki bir burdan non yeyishni oling. Siz shu nonni paydo bo'lishi uchun ketadigan mehnatni boshidan oxirigacha o'zingiz qoyim bo'la olmaysiz. Kimdir ekadi, o'radi, olib borib sotadi. Kimdir oladi, uni un qiladi, u ham olib borib sotadi. Kimdir oladi, non qiladi, pishiradi, olib keladi, olib yeysiz. Bir burdan non yeyishlik uchun shuncha mehnat kerak. Demak, hayotda boshqa ishlarda ham odam bolasi boshqalarning hunariga, ilmiga, tajribasiga, mehnatiga muhtoj bo'ladi. Shuning uchun odamlar o'zaro bir-biri bilan aralashib, jamiyatni bir barpo qilib yashashligi kerak bo'ladi. Bu Alloh taoloning xohishi. Mana endi o'ziga o'xshagan odamlarning orasida inson yashar ekan, ular bilan albatta muomalada aloqada bo'ladi. Shu aloqasida Alloh taoloning sinovi, imtihoni ga duch keladi. Sinovga, imtihonga duch keladi. Va mana shu sinovdan o'tib Allohning huzurida manzilati baland bo'ladi yoki shu imtihon sinovdan o'ta olmasdan manzilati past bo'ladi, qulaydi. Masalan, sizni zo'r insonligingiz tog'da yolg'iz yashayotganda bilinadimi? Yoki o'rmonda yashaysiz, o'zingiz hech kim bilan aralashmaysiz. Xulqingizni qadam bilamiz, sabringizni qadam bilamiz, bag'ri keng ekanligingizni qadam bilamiz, kechirimli ekanligingizni qadam bilamiz. Demak, odamlar orasida yashaymiz, ular bilan, odamlar bilan, jamiyat bilan aloqada bo'lamiz, shunda biz Alloh taoloning sinoviga duchor bo'lamiz. Kishining ibodati qachon ibodat bo'ladi? Odamlar orasida yashaydi, odamlarga foydasi tegadi, zarari tegmaydi, nasihatgo'y bo'ladi, rostgo'y bo'ladi, shunda u sinov imtihondan o'tadi. Kishi odamlar orasida yashar ekan, jamiyatda yashar ekan, odamlarga foydasi tegar ekan, ularga ko'magi, yordami tegar ekan, mana shu qilgan ishi bilan banda Alloh taoloning roziligiga erishadi. Musulmon odam mana shu jamiyatda o'rtasida yashaydi. Haligi jamiyatda qaynayotgan joyda turadi. O'zini bir chekkaga olib qochmaydi. Uzlatga, yolg'izlikka intilmaydi. Odamlar orasida yashaydi, jamiyatda to'laqonli a'zosi bo'ladi. Qo'y, menga nima deydi? Olib qochib yuradi, unaqa bo'lmaydi. Misol, Yusuf alayhissalom Misr podshohi bilan muomala qildi. Endi u Misr podshohi u paytda mana Yusuf alayhissalom qamalib qolgan paytdagi podshoh musulmon bo'lmaganligi ko'proqda. Musulmon emas edi. Lekin shu musulmon bo'lmagan podshoh bilan ham Yusuf alayhissalom muomala qildi. Musulmon bo'lmagan Misr jamiyatiga xizmat qilishidan o'zini olib qochmadi. Qaytarib aytamiz, musulmon bo'lmagan podshoh, musulmon bo'lmagan xalqning ichida turib, Yusuf alayhissalom shularga foyda keltirishidan o'zini olib qochmadi. Astagfirullah. Va qala al-malik utuni bi astakhlishu li nafsi. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladayna makinun amin. Yusuf alayhissalom ana shu podshoh tush ko'rganida, tushini ta'vil qilib berdi, chiroyli qilib. Eshitib turib, bu oddiy odam emas ekan degan o'yga bordi podshoh. 7 ta arvoh sigir, 7 ta semiz sigirni ko'rdi, 7 ta qurigan boshoq, 7 ta xon boshoqni ko'rdi. Shu tushini ta'vil qilib berganida qoyil qolib, bu oddiy odam emas ekan. Podshoh aytdi: "Uni huzurimga keltiringiz. O'zimning xos kishilarimdan qilib olay." Bas qachonki Yusuf u bilan so'zlashgach, "Sen bu kun bizning dargohimizda martabali, ishonchli kishidirsan" dedi. Yusuf alayhisalom nima deb javob berdi? Qala ja'alni ala khazainil ard inni hafizun alim. Yusuf dedi podshohga: "Meni shu yerning xazinalari ustiga qo'ygin. Chunki men ularni to'la to'kis saqlaydigan va to'g'ri tasarruf qilishni biladigan kishiman." Yana qaytarib aytaman. Musulmon bo'lgan Yusuf alayhissalom
musulmon bo'lmagan Misrning podshohi, musulmon bo'lmagan Misr ahlini xizmatini qilishlikdan olib qochmayapti o'zini. Demak, musulmon jamiyatda ichida yashaydi, ajralib olmaydi. Bundan xulosa qilib olamiz. Demak, musulmon odamga jamiyatga foyda keltirishi mumkin bo'lgan bir vazifa ish topshirilsa, o'zini olib qochmasligi kerak bo'ladi. Aksincha bunaqa ishga intilish kerak. Odamlarda eng yaxshisi qaysi deb so'raganida payg'ambarimiz javob berganlar, anfa'uhum linnas. Odamlarga ko'proq foydasi tegadigani degan. Qaysi odam yaxshi? Odamlarga foydasi tegadigan odam. Hunari bilanmi, xizmati bilanmi, yuguriyatimi bilanmi? Shuning uchun bir qoida deb olsak bo'ladi. Alloh taoloni taniganligini qanday bilishimiz mumkin? Odamlarga foydang tegayotganidan. Allohni taniganingni qayerdan bilamiz? Jamiyatga manfaatli bo'lganingdan. Xudbin, egoist bo'lmaganligingdan. Mana shu ikkita sifat bilan boshqa savobli amallarni ham qadri baland bo'ladi. Agar mana shu ikkita sifat bo'lmaydigan bo'lsa, Allohni tanish va odamlarga foydali bo'lish, bu boshqa qilayotgan amallarimizning qadr qiymati bo'lmaydi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Alloh taolo aytadi, zotan biz ular qilgan har bir yaxshi amalga kelib, uni sochilgan to'zon kabi qilib qo'ygandirmiz. Agar odam jamiyat uchun yashamasa, o'zini aka-ukalari uchun yashamasa, qarindoshlari uchun, odamlar uchun foyda keltirish uchun yashamasa, faqat o'zi uchun yashaydigan bo'lsa, bu odamning qadr qiymati bo'lmaydi, birodarlar. Musulmon odam odamlar orasida yashaydi, jamiyat uchun. Bu xususanchi hali damkomlarga, elivoshilarga tegishli gap. Ey damkom akalar, elivoshi akalar, xafa bo'lmanglar. Sizlarga oylik berilmaydi. Bu biror rahmat ham demaydi. Qilasiz xizmatni, gap eshitasiz. Men avvalgi darslarimda ham aytgan ekanman, yana takrorlayapman. 200 so'mdan transformatorga pul yig'adi. Xuddi o'ziga so'rab kelgandek borsa, haligi odamlar xuddi o'ziga so'rayotgandek urishadi bu bilan. Seni xizmatingni qilyapti bu. Rahmat sizga, biz aralasha olmayapmiz. Men mana 200 so'mda rahmat yo'q. Ya'ni qisha orasanmi? Shuning uchun damkomlarda qilayotgan xizmatini akalar qadrlaylik. Chunki odamlarga foydasi tegyapti shu odamlarda. Zo'r odam bu. Modomiki gunoh ma'siyatda bo'lmasa. Inson boshqa o'ziga o'xshagan insonlar bilan qiladigan muomalasida imtihon qilinadi. Hozir aytib o'tganimizdek, boring bir 4 xil hunarda ustasidirsiz. Ammo hayotda bundan boshqa hunarlarga muhtojsiz. Odamlar sizga muhtoj bo'ladi, siz ularning hunarlariga muhtoj bo'lasiz. Mana shu aloqalaringiz bilan, odamlar bilan qiladigan muomalangiz bilan imtihonga, sinovga duch kelasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Termiziyda keltirilgan hadisda aytadilar: "Al-muslimu allazi yukhalitun nasa va yasbiru ala adahum khayrun min allazi la yukhalituhum va la yasbiru ala adahum." Qaysi musulmon yaxshi? Odamlarga aralashib, ulardan yetadigan ozor aziyatlarga sabr qilib yashagan musulmon, odamlarga aralashmasdan, ularning ozor aziyatlariga sabr qilmagan musulmondan yaxshi. Bor yo'qol, o'shundan beri hech narsa aralashmay qo'ydim mahallaning ishiga. Bir marta mana qildim, mana qada ishni o'sha aralashmay qo'ydim, chiqmay qo'ydim mahallaning ishiga. Boplabsan. Sen haqiqiy ma'noda o'zing uchun tushunarliga ajralib olib, odamlardan uzoq bo'lib olgan odamdan ko'ra, shu odamlar ichida aralashib, ularda aziyatiga sabr qilishlik bu musulmon uchun yaxshiroq bo'lgan sifat ekan. Ajralmaymiz birodarlar biz. Va farzandlarimizga ham xuddi shu narsani o'rgatamiz. Mana endi odamlarning orasida aralashib yashar ekanmiz. Odamlarning hayotida xursandchilik kunlari bor, qayg'uli kunlari bor. Ayrim kunlarda odamlarni xursandchiligi bilan muborakbod qilishimiz kerak. Ayrim kunlarda ta'ziya bildirgani borishimiz kerak. Aralashib yashashimiz kerak. Muborakbod etish, tabriklash odobi. Birodaringizga qanday bir xursandchilik yetgan bo'lsa, uni tabriklaysiz. Undan ham yaxshirog'i borib tabriklaysiz. Telefonda aytgandan ko'ra.
Undan ham yaxshirog'i qo'lingizda bu narsa ko'tarib borib tabriklaysiz. Uyimidi, xursandchiligiga sabab, farzandmidi, yo bir mashina sotib olganmidi, biror bir mansabga ega bo'ldimi, uni xursand qiladigan ish sodir bo'ldimi, borib unga xursandchiligingizni izhor qilasiz, muborakbod qilasiz. Mana tabriklash, muborakbod etish ijtimoiy aloqadagi birodarlar muhim ishlardan. Chunki siz tabriklagani bordingiz, muborakbod qilgani bordingiz, demak shu birodaringizga nisbatan qalbingizda gina kuduratingiz yo'qligini aytmoqchisiz unga. Unga nisbatan qalbingiz sof ekanligini, toza ekanligini bildirmoqchisiz. Va mana shu ish albatta sizga ajrni kelishiga sabab bo'ladi. Qayerga ketyapsiz? Palonchi birodarim uy olgan ekan, shu qulluq bo'lsin deb ketyapman. Qayerga ketyapsiz? Palonchi farzandli bo'pti. Shuni bir tabriklab qo'y, shunga ketyapman. Qarang, bu bari savobli ishlar. Chaqirdi, chiqdingiz, ko'rishib turib, nevarali bo'lsiz birodar, muborak bo'lsin. Siz aytganingiz yo'q hali unga. Xursand bo'ldim eshitib. Alloh taolo bir solih bandalardan qilsin nevarangizni dedi. O'zi kelib chaqirib. Qanday yaxshi ko'rmaysiz shu odamni? Demak, qalbi toza ekan menga nisbatan, meni xursandchiligimga xursand bo'libdi deb turib, yaxshi ko'rasizmi? Mashina olibdi, to'xtatdingiz, qulluq bo'lsin, ko'rib xursand bo'ldik dedingiz. Bilasizmi qanaqa xursand bo'ladi? Yoki, o'zicha mashina yo'q qolibdimi? Bu qalbning kasalligi bu. Mashina yo'q qolibdimi? Ishlar yurishib qolibdi shekilli. Ya bu bir yerdan kelgan bunga pul deydi. Teskari qarab xo'mrayadi. Sizni qayg'uli kuningizda sizga ta'ziya bildirib, yoningizda turgan, xursandchilik kuningizda kelib turib muborakbod etib, xursandchilikni izhor qilgan odam albatta sizga nisbatan qalbi sof odam bo'ladi. Bundan xotirjam bo'ling. Birodaringiz farzandli bo'ldi, aqiqaga chaqirdi. Agar labbay deb chaqirig'iga borsangiz, bilasizmi qanaqa xursand bo'ladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Dovuddan keltirilgan hadis, Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhudan. Man du'iya falam yujib faqad asallohu va rasulah. Kim bir joyga chaqirilsa-yu, ammo bormasa, tahqiq Alloh va rasuliga osiy bo'pti. Aytib ketdi, uyimizga bormayman men. Aytib ketdi, priglasiyadan ham berib ketdi. Tayinlab aytdi, bormay qo'yilaveradi. Kim bir joyga chaqirilsa-yu, ammo bormasa, tahqiq Alloh va rasuliga gunohkor bo'pti. Domlalar o'zlari ham bormaydi hammasiga degan fikr albatta kallalarga keldi. Qaysinisiga boriladi? Ertaroq aytilganiga boriladi. Ulg'iganingizga borasiz. Ikkitasiga ulgidingiz, 8 da ishingiz boshlanadi. Bo'ldi, qolganlarga uzr. Shuning uchun domlalar bilan qilinadigan muomalada, mansabdor odamlar bilan, xalqni ustida yurgan odamlar bilan muomala qilayotganda isключенияsi bor. Bo'lmasam domlalar faqat ehson-mehson yurishligi kerak. 12 gacha, 1 gacha. Shuning uchun domlarni aytib borgan bo'lsa, Alloh nasib qilgan bo'lsa boramiz deydi. Yo'q demaydi. Shuning uchun uyga borib pillasini berib kelsam ham kelmadi nomard demanglar. Chunki ko'p unaqalar. Hammalarni xursandchiliklarga bir sherik bo'lib, muborakbod qilib borgimiz keladi domlalar, lekin ilojimiz bo'lmay qoladi. Shunda to'g'ri tushunib qo'yasizlar. Endi boshqa joyga aytilgan bo'lsa kerak deb qo'yaveringlar iltimos sizlardan. Unaqa telefonda aytsa, ko'chada aytsa, xoling boring, xoling bormang degani. Ko'chada ko'rib aytib qo'ydimi, bu degani xoling boring, xoling bormang hojaka degani. Telefonda aytsa ham shunaqa, ammo uyingizga kelib aytsa borasiz. Modomiki bo'shmisiz, modomiki bandmasmisiz, Alloh va rasuliga osiy bo'lasiz agar bormasangiz. Uzri bo'lsa boshqa masala. Albatta endi u chaqirilgan joy, majlis, siz chaqirilgan joyda ma'siyat bo'lmasa borish kerak. Agar ichkilik bo'lsa, erkak ayolda aralashib bir Alloh yomon ko'radigan ko'rinishlar bo'lsa, uyingizga 3 marta kelib aytsa ham musulmon odam bormaysiz. Chunki aroq ichiladigan majlisda o'tirsangiz, siz ham shularning gunohiga sherik bo'lasiz. Muborakbod etish. Musulmonning qalbiga xursandchilik kiritish haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari. Imom Tabaroniy Anas roziyallohu anhu dan keltirgan hadis. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man laqiya akhahu bima yuhibbu li yusirra bizalik, sarrahu Allohu azza va jalla yawmal qiyamati." Rasululloh aytdilar: "Kim
xursand qilish uchun bir birodariga yo'liqsa, kim bir birodarni xursand qilishlik uchun shu birodarga yo'liqsa, shu birodari xursand bo'ladigan narsa bilan Alloh taolo qiyomat kunida shu bandani xursand qiladi. Ya'ni birodaringiz oldiga bordingiz, xursand qilgani bitta yaxshi ish, yana o'zingiz bilan ham bir narsa bor. Haligini xursand qiladigan yana. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, qiyomatda Alloh sizni ham xursand qiladi. Chaqirilgan joyga boraylik birodarlar. Xursandchilik izhor qilaylik. Qo'limizdan kelsa biror narsa ko'tarib olib beraylik. Ochiq yuz bilan, tabassum bilan ro'parasiga keldingiz, xursand qildingiz, muborakbod qildingiz, orada iliqlik paydo bo'ldi, mehr paydo bo'ldi. Umuman siz bilan muomala qilmagan bitta odam mashina olganingizda, misol, shunday kichkinagina bir hadyani ko'tarib kelib, mana mashinangizga ilib qo'yasiz dedi. Shu bilan aloqa o'rnatiladi, bilasizmi? Yo, uy oldingiz, ko'chib chiqdingiz. Kichkinagina bir gilomchani ko'tarib kelib, "Mana solib qo'ying" dedi. Shu kundan boshlab zo'r muomala boshlanadi shu odam bilan. Xuddi bir 10 yillik qadrdonda muomala qilasiz. Chunki kutmagan edingiz undan bu narsani. Keyingi hadisimiz Husayn ibn Ali roziyallohu anhudan Imom Tabaroniy keltirgan. Payg'ambarimiz aytadilar: "Inna min mujibatil maghfira idkhaluka surura ala akhikal muslim." Hadisni qarang. Musulmon birodaringning qalbiga quvonch kiritishing mag'firatni vojib qiluvchi amallardandir. Musulmon birodaringning qalbiga xursandchilik kiritishliging gunohlaringni kechirilishiga sabab bo'ladigan ishlardan. Qiyinmi? Oson. Oson. Allohning roziligi uchun birodaringizni xursand qilgani to'yga bordingiz. Chaqirganda borib turib qulluq olsin deb qo'ydingiz. Mana shu ishingiz gunohlaringizni mag'firat bo'lishiga sabab bo'ladigan amallardan ekan. Kichkina narsa emas ekana, o'zimizni olib qochmaylik. O'zimizni olib qochmaylik. Imom Tabaroniydan bu hadis ham Ibn Abbos roziyallohu anhudan. Inna ahabbal a'mali ila Alloh ta'ala ba'da al-fara'id idkhalu sururi 'ala al-muslim. Alloh taologa farz amallardan keyingi eng mahbub amal bir musulmonning qalbiga xursandchilik kiritish. Namoz, roza, zakot, haj, ilm ta'limi farz bular. Mana shulardan keyin Alloh taologa eng mahbub bo'lgan amal bir musulmonni xursand qilib qo'yish. Savobli amalni ma kichkina deb sanamaylar, chunki shu kichkinagina ma'ruf amalingiz jannatga kirib ketishingizga kifoya qilib qolishi mumkin. Shuning uchun qo'limizdan kelganicha xursand qilaylik birodarlar. Hech bo'lmasa SMS yozib yuboring. Qo'shnini ish darvozasini tagigacha shupirasiz. Endi agar o'z shupirsiz. Bo'ldi. Shunda отчетli bo'lib qoladi. Xuddi imorat solganda chegaraga rioya qilganingizdek, shupirib qo'ying, ikkita tortib, xursand bo'lib qoladimi? U ham nimadir qilgisi keladi. U ham sizga nimadir deb javob qilgisi keladi. Siz birinchi boshlaying-da. Innalloha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Insonlar qavm o'zini ichidagi narsani tuzatmagunicha Alloh qavmning ichidagi narsani tuzatmaydi degan. Siz shupirib qo'ying qo'shni eshigini tayini, o'zingiz kibringizni yengib, o'zingizni ichingizdagi narsani tuzatsangiz, u ham tuzaladi. Shunaqa ekanda birodarlar, shunaqa ekan. Bir musulmonning qalbiga xursandchilik kiritib qo'ysak, gunoh bo'lmagan o'rinda, savobli ish bo'ladigan o'rinda xursand qilib qo'ysak, ehtimol shu amal bizni gunohlarimizni yuvilib ketishiga sabab bo'lar, ehtimol jannatga kirishimizga kifoya qilar. Imom Tabaroniydan bu hadisimiz ham Oysha roziyallohu anhodan. Rasululloh aytadilar: "Man adkhala ala ahli baytin minal muslimina sururan lam yardallohu lahu sawaban dunal jannati." Hadis qarang chiroyliligini. Kim bir musulmon oilaga xursandchilik kiritsa, Alloh taolo mana shu kishi uchun jannatdan boshqa narsani mukofot bo'lishiga rozi bo'lmaydi. Qaytaramiz. Bir musulmon oilaga xursandchilik kiritib qo'ysa, bu xursandchilik kiritgan kishi uchun jannatdan boshqa mukofot bo'lishiga Alloh rozi bo'lmaydi. Hamma qo'shnilar bir-biriga mana shunday bir muomalada bo'lsa, shu hadisni tatbiqi bo'lsa,
qo'shnini uyiga mag'zava oqmasdi unda. Qo'shnini uyiga soya qilib qo'yishlik, uyda baland solib bo'lmas edi unda. Hozir odamlarni qarasang, bir-birini ayrim mahallalarda endi bir-birini ranjitishlikda musobaqa o'ynayaptimi degan keladi. Xursandchilikka sabab bo'ladigan solih amallarga misollar. Qish kuni sovuq, ko'miri yo'q, pul yo'q, zo'rg'a bitta uyda qisilib, qimtinib o'tiribdi bir oila. Sizning qo'lingizda 1 tonna, 2 tonna ko'mir berib qo'yishlik, ko'mirni olib kelib tushirib qo'yishlik bor, lekin qilmaysiz. Qilmaysiz. Dunyodan chiqib ketayotganingizda nimangizga quvonasiz? Ana shu qilib qo'ygan bitta ikkita xursandchilik ishingizga. Siz uchun hech narsa emas 1 tonna ko'mirda puli, lekin qilmaysiz. Nimaga qilmaysiz? Alloh olmayapti sizdan. Sizning pulingiz qo'lingizda emas. Sizning pulingiz qalbingizda. Qo'shni bilinib turibdi, shu ko'mirga yeta olmayapti, shu qoplar olib kelyapti, ko'rib turibsiz, qila olmaysiz. Nimaga? Alloh olmayapti sizdan. Kimdir kasal, borib tishini remont qilgani pul yo'q, mana haqli yuribdi bir haftadan. Bilasiz, jo'rangiz, bilasiz puli yo'q. Shunday borib qildirib qo'ya olmaysiz. Siz uchun hech narsa emasdi 1-2 ming so'm pul. Xursandchilik bo'larmidi? Xursandchilik bo'lar edi. Lekin esimizga ham kelmaydi. O'zimchi deymiz. Abdurahmon ibn Avf aytar ekan, nima qilay der ekan? Nima qilay? 100 dirham sarflasam ertalab, kechki payt 1000 dirham qilib Alloh beryapti menga. Nima qilay sarf qilmay der ekan? Sarf qilaman der ekan. 100 deb tamam bersa 1000 kechki payt olar ekan. Ha domla, agar unaqa biz ham 100 sarflasa kechki payt 1000 emas, 200 bersa ham qilaverardik. Bizga bersangni qilamiz-da biz. Bu yerga oyat teskarisi. Bersin. Yo sen avval qil, keyin beradi. Puli ko'p, odam ham g'ami ko'p. Nimaga g'ami ko'p? Alloh aritmayapti g'amini. O'sha pulni nimaga sarflamayapti? G'amlarim arisin, birovga muhtoj bo'lmay, pulim bilan hal qilaman deyapti, puli bilan hal qila olmayapti. O'sha boyaga issinib o'tirgan kambag'al qo'shningizni bolalari haqqingizga duo qilgan paytda shu dardingiz bitta duo bilan chiqib ketib qoladi. O'sha pul bilan millionlagan pul bilan hal bo'lmayotgan mushkulingiz bitta yosh bolaning xursandchiligi, bitta kulgusi bilan hal bo'lib ketib qoladi. Chunki Alloh taologa farz amallardan keyin eng mahbub bo'lgan amal bir musulmonning qalbiga xursandchilik kiritish deyilyapti. Bir kishi aytib bergan edi. Shu eplab bitta yengilroq mashinani olgan, shu bilan taksi qilib, tirishchilik qilib yuruvdi. Bir zo'ravon kelib urib ketdi mashinasini. Pulni ham to'lamadi. Endi chiqib tirishchilik qila olmayapti. O'sha bitta mashinaning orqasidan tirishchilik qilyapti u. Yo'q. Pul yo'q remontga. O'sha bir birodari yoki bir qo'shnisi chiqqan ekan. Yuring falon joyda bir usta bor, chiroyli ish qiladi. Bo'lib uzishlikka rozi bo'ladi dedi. Olib bordi, qildirdi. Mashinasi bitgandan keyin chiqib ketyapti, qancha bo'ldi? Qachon to'lashim kerak? Qachongacha deb so'rasa, haligi siz yetalab kelgan birodaringiz to'lab qo'ygan pulini deyapti. O'sha birodar uchun hech narsa emas edi-da, bir 100 dollar, 200 dollar hech narsa emas edi. Qildirib berdi-da. Umrini oxirigacha unutadimi shu narsani? Boyaga tashsiz. So'raylik o'zimizdan, biron marta shunaqa ish qilganmanmi men ham? Imkoniyatimdan kelib chiqib turib, biron marta. Er xotin rozlashadi. Enasinikiga ketib qo'ygan. Er borib olib kelgani kibri yo'l qo'ymaydi. Xotin bolalar bilan eshikka borib olgan, tinmay bu tomonga yaxshi emas gaplarni boshidan qo'yadi. Ikkala tomonda ham qarindoshlaridan esli shaytoniy maslahatlar chiqib turadi. 10 kun, 20 kun o'tganda er ham, xotin ham burniga suv kirdi. Lekin biri kelgani, biri borgani kibr yo'l qo'ymaydi. O'rtada jarlik nima bo'ladi? Shunda bitta odam o'rtaga tushadi. Keladi, kuyovga nasihat qiladi. Ko'ndirgan bo'ladi. O'zi zo'rg'a turib qaytarib o'tyapmiz. Kelin tomonga boradi. Ularni ham ko'ndiradi, nasihat qiladi, Allohni eslatadi. Shu o'rtada bolalar sarson bo'layapti ular. Kelinni o'zi olib kelib, mashinasiga solib, olib kelib boshqasini tushirib qo'ydi. Ana xursandchilik. Ana xursandchilik. Kim xursand? Bolalar xursand. Biron marta qilganmanmi shunaqa ishni deng. Yo'q, biz ajratib olishlikka maslahat beramiz. Yig'ishlar anaqani deymiz. Yig'ishda boshidan yo'q qilgani yaxshi deydi.
Buni o'rniga birodarlar, bunaqa bir savobli o'rinlarga pul sarflab, odamlarning qalbiga xursandchilik kirishlik o'rniga isroflarga to'lgan to'ylarda qilamiz. Restoranlarda 6 xil, 7 xil ovqat, palon ming chiqim, xo'ja ko'rsin bari. Bilasizlarmi, o'shaqa xo'ja ko'rsinga qilgan to'yga borgan odam ham o'zi rozi bo'lmaydi. Chiroyli jeb chiqib ketadi, chiqib turib qara, isrof, zarilmay, buni 7 xil ovqat qilibdi, kim yedi? Bekor isrof bo'ladi deydi-da, yeb ketganlar norozi bo'ladi. Kimlar rozi bo'ladi? Shaytonlar rozi bo'ladi. Voy ishoninglar birodarlar, odamlarni rozi qilishlik yetib bo'lmaydigan orzu. Agar chiqib ketayotgan har bitta odam qo'liga 1000 so'mdan berib chiqaring-da. Chiqib ketayotib aytadi, 2000 dan bermadan omard deydi. Chunki qo'ydi qo'shib bersa nima dedi? Ipini bermadi dedi. Odamlarni rozi qilaman degan odam bu tutunni ushlamoqchi bo'lgan, sarobni ushlamoqchi bo'lgan odamga o'xshaydi. Allohni rozi qilish g'ami tursin, birodarlar shuni o'zi yetadi bizga. Qo'lida davlati bor, boy badavlat akalar, isrofga, riyoga, xo'ja ko'rsinga pul sarflamaylik. Agar qo'lida davlati bor akalarimiz ularda oldida qanaqa bir imkoniyatlar, savob eshiklar qanchalar ko'pligini bilishgan edi. Birodarlar, xulosasi, bugungi darsimizning xulosasi, bir musulmonning qalbiga xursandchilik kirishlik paydo bo'laylik. Yo'li ko'p, xohlasanglar bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo eshitilgan ma'ruzaga amal qilishlikka barchamizga tavfiq bergan bo'lsin. aqulu qawl